Yaxşı var, Gilinhov. Jasmine, sənə bitti gəpim var. Mənə bar yoğu iki dənə farzantım var. Səndən kətti iltimasım şu ki, şu iki də xəzinəmgə onalik mehrini bir olsən, məndən en baxtiyar insan bolmazdı bu dünyada. Şu onası olganını bildirməsən, məndən baxtlı insan bo'lmaydi. Sən bunu uddalıysan, mən biləmən. Mən sənə ishonaman. Şu kulları cüde köp işte boğulman, bollarım gibi mehir bir olmayman. Ular şu maşa otanası ge, şu bular mehir ge zor bolishini xohlamayman. Alşar aka, man bollariz cüde yaxshi ko'raman. Birinchi ko'rganimda yo'q, ularga mehrim tushgan. Siz bundan xotiramang, xo'p? Siz ishga yaxshi borib keling. Men ularga o'z onasidek mehr beraman, xo'p? Bo'pti, ishonaman senga. Hayt, kancha. O'zingni ham ehtiyot qil. Xo'p, bola. Yaxshi boring. Alo. Alo. Kim bu? Meni tanimadingmi? Men birinchi yeriman. Jonim. Menda nima ishing bor? Nima ishim bor? Bilmaysanmi nimaligini? Yo'qolib ketganding-ku. Nimaga paydo bo'lding? Menga qara. Nega hayajonlanasan? Chiroyli-chiroyli rasmlarimiz bor. O'shalarni tarqatib boramiz. Ha? O'chirta shu rasmlarni. Nima? O rasmlarni endi senga keragi yo'q. Ja kerak bo'ladi-da. Menga qara. Nima xohlayapsan mendan? Maqsading nima? Maqsadim sen bilan ko'rishib, bir marta gaplashib olsak bo'ldi. Tushunarlimi? Menga hozir telefon qo'yurma. Yo'q, nima bo'ladi? Senga telefon qilsam? Endi men erlik ayolman. Yo'q, xohlaysam o'sha erlik ayolingni bir kunda yo'qotib qo'yamiz. Ha? Nima deysan? Bo'pti. Qayerda ko'rishamiz? O'zim aytaman senga qayerligini. Men seni tashlab yubor. Yaxshi. Men sen bilan faqat erim uchun. Oilam sababli ko'rishyapman. Tushundingmi? Tushunarli. Bo'pti, men seni tashlab qo'y. Yaxshi. Nima bo'lyapti o'zi? Nega u paydo bo'ldi? Agar Alisher aka bu haqda bo'lib qolsalar, oilam parchalanib ketadi-ku. Oyimni ham qancha ayblari bor. Kamida buni ham sezib qolsalar, men nima qilaman? Yo'q. Buni tezda yo'q qilib gumdon qilishim kerak. Uni yoniga borib, hammasiga nuqta qo'yaman. Thank you.
Bilasmi, menga siz bilan aylanib yurish yoqyapti. Bilasmi, men bitta yengillik qilmoqchiman. Xo'sh, qanaqa yengillik ekan? Agar siz bilan to'yimiz bo'lsa, o'shanda bilib olasiz. Hozircha sir. Rostdan ham to'y men bilan bo'larmikan? Voy, bu nima deganingiz? Jinnimisiz? Siz bilan-da. Hazırlaştım. Belki aylanarmız. Uyarıda zor kafe bu. Yürüye kıramız. Uyarıda mı? Mayli yür. Mayli. Uşağa borup, arzuların rejasını başkattan tutarmız. Sen nime gider her günü, her kıl özgür yapsan de. Nime gidiyorum şuna kustumla kudurasız. Men hamma orzularimni amalga oshiraman. Sani orzularingni men amalga oshiraman-da. Qiziqsan-da, ketdik. Ketdik. Bolla etdi, bugun uyda ko'rinmabsan. Qayergadir borib keldingmi? Yo'q, shu o'rtoqlarim bilan ishim bor edi. Shunga chiqib keldim. Qaysi o'rtoqlar? Sarim o'rtoqlaring yo'q edi-ku? Ashir aka, siz ularni tanimaysiz. Ular yoshlikdagi dugonalarim. Endi menga dugonalaring to'g'risida aytmagansan, to'g'rimi? So'ramaganingiz uchun aytmagandim-da. Endi Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke o'lim. Va alaykum assalom. Shohrojon, yaxshi keldingizmi? Jasmina opa, bugun qayoqqa borib keldingiz? Hech qayerga, shu dugonalarim bilan ko'rishib keldim, tinchlikmi? Siz dugonalaringiz bittami? Bu ham bo'lsa o'g'il bola shunaqami? Bugun ko'chada kim bilan qo'l ushlashib turdingiz? Bu nima deganingiz? Dada, qarasangiz bo'lmaydimi? Siz ham ikkinchi xotinman deb hamma narsani qo'rasizmi? Sen bilib bilmasdan valdiramagin. Jasminni kelgandan beri sig'dirmayapsan. Ko'rib turibman o'zim. Bu degani endi oshirvording tuhmat deb. Jasminga ishonaman. Uyda har kuni urushib, janjal qilib baraka ketib qoladi. Ko'chadagi alamingni Jasmindan olmagan. Men hech kimga tuhmat qilayotganim yo'q. Bu ayol sizga mos emas. Ashir aka. Men hammasini ko'rdim. O'zi shu ayol kelgandan beri xayoli boshqa joyda edi. Yo'q, Ashir aka, men dugonalarim bilan ko'rishib kelyapman. Siz aldamayman-ku. Singlim bilan biz ketamiz. O'zim boqaman uni. Sizlar bemalol yashayveringlar. Bizaga unaqa ishratxona uy umuman kerak emas. Ey, yo'qol ko'zimda. Dada? Yo'qol dedim. Hali hammasini o'zingiz bilib olasiz. Ashir aka. Bor ko'zimga ko'rinma. Ashir aka, bo'ldi. O'zi bosing. Jahl ustida. Menimcha kimgadir o'xshatib yubordilar. Men dugonalarim bilan birga edim. To'g'risimi? Ha. Senga ishonaman. Aka, endi qayerga boramiz? Boradigan joyimiz ham yo'q. Jahl ustidan noto'g'ri qaror qilib qo'ymadikmi? Men jahl ustida qaror qabul qilganim yo'q. Sen onamdan qolgan yolg'iz yodgorimsan. O'sha fikri buzuq ayol bilan seni bitta joyda yashashingni umuman xohlamayman. Tarbiyangga ta'sir qiladi. Tarbiyamga hech narsa ta'sir qilmaydi, aka.
shunchaki qiynalib qolamiz bo'ldi. Qayerga boramiz endi? Ko'chada qolamizmi? Nima ko'chada qolamiz? Xolamlarning uyiga boramiz. O'sha yerda yashab turamiz. Men ishlayman. Keyinchalik u yerdan chiqib ketamiz. Agar qiynalsam ham, seni hech nimaga zo'riqtirmayman. Xolamlarnikida yashasak mayli. Onam o'lganlaridan keyin bormaganimizga ham ancha bo'ldi. Xolamga bo'lgan voqealarni hech qaysini aytmaganing yaxshiroq. Shunchaki sizni sog'indik, siz bilan birga yashasak degandik, deb borsak menimcha yaxshi bo'ladi, singlim. Men ham shunaqa deb aytaman. Kamiga xolam ham bizni o'ylab siqilib yurmasin deyman. Xo'p, mayli. Unda ketdik. Ketdik, singlim. Borib narsalarimizni yig'aylik. Yuring. Singlim, unaqa ko'ngil bo'shlik qilaverma. Dunyo san o'ylagancha yo'q emas. Keyin, Jasmin opa, nima ish buyursa, qilaverishga majbur emassan. Bilmadim, aka. Oyim o'lganlaridan keyin shunaqa yolg'iz qolib ketdik. Buni sizga tushuntirib ham bera olmayman. Unaqa demasingam. Yoningda men borman-ku. Seni yolg'iz his qildirganim uchun meni kechirgin. Bu yo'g'iga va'da beraman. Hech qachon seni biroq xafa qilishga yo'l qo'ymayman. Oyimni juda ham sog'indim-da, aka. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qani ketdik, yura qol. Kira qol. Hozir. Hozir. Voy, assalomu alaykum, xola. Assalomu alaykum. Kelinglar. Qani, ichkariga kiringlar. Kiringlar bolalarim. Yaxshi bo'ldi kelganinglar. Bir o'zim zerikib o'tiruvdim. Qani, kira qol. Voy jon bolalarim, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Yaxshi, xolajon. Assalomu alaykum, xola. Yaxshi yetib keldinglarmi? Sizlarni ko'rib juda xursand bo'ldim. Voy, meni unutib yubordinglar deb o'ylagandim. Yo'g'e. Sizni unutib bo'larmidi, xola? Ha, mayli. Shunchaki ishlarimiz ko'payib ketdi, bilasiz-ku. Oddiy odam emasmiz-ku. Ha. Voy, seni katta odamligingdan. San bilan ko'rish uchun nima endi men navbatga yozilishim kerakmi, a? A? Xolajon. Haligi endi siz bilan yashamoqchimiz. Voy. Sizni juda ham sog'inib ketdik. Voy. Voy, o'zimmi, shirin bolalarim, shirin qizim o'zimmi? Seni ko'rsam rahmatli onangni ko'rganday bo'laman. Voy, o'zichi? Ikkalingni ham sog'inganman. Kiringlar uyga. Birga yashaymiz. Uchalamiz. O'shan uchun ham yoningizga keldik-da, xola. Ha, mayli, keyinroq hammasi yaxshi bo'ladi. Endi haydamagunizcha birga yashayveramiz. O'. Men sizlarni haydamayman, hech qachon. O'zi sog'inib o'tirdim sizlarni. Qani, qani kira qolgan. Xo'p. Op ke menga yuklaringni. Rahmat. Ay. Hey, nega anqayasan? Mana mashinani yur. Yur. Bo'l. Yur desiz. Qani beringchi?
Mana beri yaxshilab yo'q, qop ketmasin. Ukam yaxshilab bor, qo'lingizni qolmasin, tushundingmi? Boyagi chelakni qayerga qo'yding? Mana Amitda aka, mana. Mana. Yaxshilab bor. Ashir aka, yaxshi o'tiribsizmi? Hamma ishlarni qilib bo'ldim. Yaxshi. Bir narsa so'rasam maylimi? Nega menga savol bermaysiz? Biroz yo'q uyda zerikmayapsanmi? Uy ishlardan charchab qolmadingmi deb nega so'ramaysiz? Yaxshi savol bo'ldi, lekin endi nimaga bunaqa bo'lyapti deb savol bermoqchiman senga? Charchamadingmi? Mana berdim savolni. Charchadim, jonim. Shu, aybiz uchun. Bugun restoranga boring, kechqurun. Shu aybga kiradimi savol bermaganim? Xo'p, mayli. Aybiz uchun nima qilish kerak? Aytganimda restoranga borishingiz kerak. Jazosi bitta restoranmi? Bo'ldi, boramiz o'sha restoranga. Rahmat. Qachon boramiz? Qachon boramiz? Bugun? Yo'q, qachon deyishim kerak. Bugun kechki payt tayyor bo'lib turgin. Ishlarni bitirib boramiz. Rostdanmi? Xo'p. Unda siz yangi olib bergan ko'ylagingizni kiyaman. Juda ham yaxshi. Men borib ishlarimni bitirib keling. Vaqtliroq keling, xo'p? Xo'p, xo'p. Mana mashinangiz tayyor. Yaxshi. Ma. Aytmoqchi bu yoqda ko'p-ku. Mana bu pulingizni olib qo'ying. Menga birovning haqqi kerak emas, tushundingizmi? Olib qo'yur ukam, tamaganingda pista olib chiqasan. O'tir. Xo'p. Ha, yigit. Nimaga qarab qolding? Pulingni olib ishingni qil, bo'ldi. Nima qilasan qarab? Bo'ldi, o'zingni qo'lga olgin. Aka, nimangiz qilasiz? Pulni oling, ishini qiling, bo'ldi-da. Sanchisan, san bilmaydigan ishingga qo'shilma, bor ishingni qil. Nima, mana yosh bola deb har doim urrasizlarmi? Borlaringni, deganlaringni qillaring. Yigit, siqilma, boraver, ishingni qilaver. Bunaqalar har kun keladi. Bol, ishni qil tez-tez, hozir shef keladi. Va'dangiz ustidan chiqdingiz, rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Boshqa
چیز؟ خمس جا رحمت، رحمت جده یا خورسان بولدم ای اینده خورسان بولزنده، مزقی گندن که چای چسما؟ چای چسما؟ دادا جانسه یعنی بیده زور شرلیگ بار شنه ام بیورت مقلیلیگ؟ مایلی، همه سن زک از خرم قنق شرلیگ بوسه همه سن آب کسن قرواریلا مزق رمز خب شو مش چای نیدن اوگم آب کوییم اسلام علیکم، مزق از خلاسلم یاشی بولرده لاله ایه دادا لاله نمک بیورسن بوده نما قلردم افیسیان لیقی بیروپمان ده اکیم یه پول بیرمالیز کو این دیش لیپمز سزگی اخشب منشون اقا ریستران لرده یورشو چون منم پول تاپشم کری ده که لاله اوتر قنه قلب اوترم از لبلم بر دستر خانده من بر عادی افیتسم بوسم دارم سانه بیاده ایشلشکی کم رخصت بیرده بزگه نمکی قزقیب سیز آخر بز ایدن علاقه چون چکت گیدیک گو بومسی کیم لرین علشترب چخ کدمس من اویگه قیتب امومن بارمیمن من سیز بلن یششکی ایلمن نمده گیدیم بو سیز امومن ارالشمین لاله من خوزر باش قفیسان چاقرامن سلگه قریده لاله آشره که سکلمی چای چی خامس یخش بولده اوزه بر مرده گلدیگ کلی یاش قزده اوزگه نه اوزگه گواسه که اوزه قیدی گلده خب جانم سقل میخوا آل انگه قرش آخرو من سانه چون تروم من لیکن کچه مای کچه خرخل اشلارنه قلب یعنی قنه قدر قرنداشین نیو یگه سینینگ نه آلو بارشین خطا بیاغده خاله بزه اولگنمز یوک من اکم مالده نمه دیگن آدم بوله من امکانیتم بار پولم بار ایک توشت آرتش اویلرم بار مندن براغ سوره سنگ بولرده سینینگ نیه تگلب قرنداشلارین نیو یگه بارگندن کوره یوک منگه کریم بس من سکه فکرمی ایتی بگم من منگه سلردن یاردمیلن اموما کرک یک من قرارم نیچ کم ازگرد را میده چوندم لیکن من یاش لبیشتگن اتاینی ازگرش کچه ده نامه عزته خورماتی بار منی کچه ده اوزیم گرشه تانشلارم بار لیکن بناقی یروشین اممان یخشم از برینچه ده اشلاوات کن اشلارین جوده هم سالوین اوچون یامان حاضر اشلاوات سن بری کایدن که این حواس آب گیده ده سن مایکن اشنی بلمیسن خمس یخشه ای من گقره من کچه ده اشتوام من محله ده آدم‌لر بزن استمزن کلیشی هبته اویم یتمگنده ایک سینلین قنه قدر ریسترنده افیتسنلی قوات کنه کن مایله اوزین نولدن کتر لیکن شقرده شنچه تنش بلشین بار برارت اوفیس آچ بیزنس باشله هیچ بامزه ساودا ساتق بلن شغلن سینلین بلن شنچه لگم اوزین یه گورسم ما جخلم چپ گت دوبارو یشتب اوندان کوره باشقا شغرگه چخ بیده مردگارلقی گنین یخشیده نمقل اصلا اوزمز مخلامز چیده بناقه اشلارن قلب
kerak bo'lsa boshqa shaharga borib ham qilaman. Ikki tundan ko'ra aytganimni qilmayapsanmi? Yig'ishtirganda ketgan. Mani o'zimni noldan ko'taraman degani mardikorlik qilish kerak degani emas. Kallani ham ishlatish kerak. Gapingiz tugagan bo'lsa, men ketishim kerak. Qiladigan ishlarim bor. Bo'pti. Ochilib ketibsanmi? Chiroyli bo'lib. Yo, anchadan beri ko'rmaganimga ko'zimga shunaqa chiroyli ko'rinyapsanmi deyman. Nima gaping bor? Nega paydo bo'lding? Men san bilan avvalgidek yashamoqchiman. Aylanishlarga, dam olishlarga boramiz. Mazza qilamiz. Endi men seni xotin emasman. Tushundingmi? Endi erli ayolman. Vaqtida qadrimga yetishing kerak edi. Endi hammasiga kechikding. O'sha qari cholni mendan nimasi ustun ekan, ha? Sen meniki bo'lgansan doim. Bundan keyin ham meniki bo'lasan. Undan oldin ham meniki bo'lgansan. Bundan keyin ham meniki bo'lasan. Bilmasang bilib qo'y. Men avval seniki bo'lganman. Hozir. Sen menchi hech kimsan. Menga qara. Sen men bilan o'ynashmagin. Yo'qsa chiroyli men bilan tushgan rasmlaringni Erjoningga yetkazaman. Qo'y var dedim qo'limni. Qasam ichaman. Agar mani hayotimni bilsang. Agar shu rasmlarni birortasi erimni qo'liga tushsa, xudo haqqi. Yo qamoqda chiraysan, yo o'z qo'llarimdan bo'g'ib o'ldiraman. Tushunarlimi? Men sen kutgan narsani endi hech qachon bermayman. Yo'q. Menga qara. Yo qolay, boshim og'ritma, endi sen yetmay turganda ishi boshimga balo bo'ladi. Menga gapiryapman. Ket. Men seni baribir o'zimni qilmagunimcha tinch qo'ymayman. Hali yana ko'rishamiz. Hozir vaziyatingni tushunib turibman. Xo'p, vaziyating yaxshilanib ketguncha bizanikida yashab tur. Kelin o'yingam begonamasu. Mani yonimda ishlab turasan. O'qishingni tugashini kutib o'tarasanmi? O'zing uchun pul topasan, o'zing uchun harakat qilasan. Men bu haqda o'ylab ko'rdim. Lekin siz oldingizda ishlamoqchi emasman. O'zim oyog'iga turish uchun noldan boshlamoqchiman. Sizni yoningizda ishlasam, boshlig'ni jiyani deydi. Yana qarab sizga hammasi oson bitadi. O'shaning uchun o'zim, men seni tushunib turibman. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Lekin qachon yordam kerak bo'lsa, bemalol kelishing mumkin. Sizga rahmat. Lekin biznikida yashashni o'ylab ko'r.
Yo'q, xolam borlar. Bollari chet elda. Shularnikida yashaganim yaxshiroq. Ham sinimga ham yaxshi bo'lardi. Unda mayli. Ularga og'irligini tushib qolmasin-da. Bu yog'iga o'zim ishlayman dedim aka. Mayli. Qatga borasan, tashab qo'yaman. Nimaga siqilyapsan? Har bitta klientga shunaqa siqilib o'tiraverasanmi? Malam kelganimdan beri shunaqa klientlarni ko'pini ko'rdim. Bunaqalar har kun keladi. Malam xohlayman yaxshi joylarga borib ishlashni. Ha, lekin oilamni boqishim kerak. Nima qilay? Oilamni boqish uchun mana shu moykada ishlab yuribman. Abi qiyinchiliklar o'tib ketadi. Qavotirma. Hali ko'rasiz aka. Mana shu moykaga o'zim mashinam bilan kelaman. Xudo xolasa, xudo xolasa ukam. Siqilma. Tur ukam, ishni qilaylik. Hozir xo'jayin ham kelib, yana gapiradi. Yo'q. Men bugundan boshlab ishlamayman. Aka. Hali ko'rasiz. Hali mana shu moykaga ko'rasiz. Xudo xolasa o'zimni mashinamda kirib kelaman. Men sizga va'da beraman. Nasib ukam, barakasini bersin. Kerak bo'lsa, sizga ham o'zim moyka qurib beraman aka. Nasib ukam, shukrlarga yetkazsin, omadingni bersin. O'zing bilasan. Mayli aka. Hali ko'rishamiz. Bo'pti, o'zing ehtiyot qil. Hozir kelyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaysi shamol uchirdi? Sizda ikki og'iz gapim bor edi. Mayli, nima gap? Haligi gaplashmasak bo'ladi-ya? Xo'p. Bolalar haqida gaplashmoqchi edim. Endi bolalar esingizga tushdimi? Yolg'iz gaplashmasak bo'ladimi? Mayli, yaxshi ham siz bor ekansiz. Hozir kutib turing. Bilaman. Lola sizlarningida yashayapti. U bu kamchilik yo'qmi degandim. Ha, voy rahmat so'raganingiz uchun. Yaxshi ham siz bor ekansiz. Ha, singlim o'lgandan keyin men ularni ko'chada qoldi deb o'yladim. Nimaga? Men ularni amakisiman. Otasidan ko'ra yaxshiroq mehr bera olaman. Ha. Ko'rdim mehr berganingizni. Agar mani uyim bo'lmaganda, ular ko'chada qolardi. Men Shohruh bilan gaplashganman.
biznikida yasha deganman. Xotinim ham bularni o'zini bolasidek yaxshi ko'radi. Lekin u xolamni bitta o'zi deb siznikiga keldi. Ular ko'chada qolmagan. Mani bu yoqqa kelishimdan maqsad. Xullas akam o'sha ayolga o'ralashib qolgan. Ha, eshitdim. Men ham ko'chadan eshitdim. Boladan so'rasam hech nima yetishmadi. Sizni sog'indik, o'shanga keldik deyishdi. Ha, asl muammoim shunda-da. Men ham shuning uchun kelgandim. Balkim siz akam bilan gaplashsangiz ishonarlar, gapingizga kirarlar. Har holda kelinoyimni opalar bo'lasiz. Hurmatingiz bor. Sizga gapingizga kirmagan, meni gapimga kirarmidilar? Endi siz yoshingiz katta yo'q, hurmat qiladilar. Balkim sizga gapingizga kirib qolarlar. Lekin har kuni Lola yig'lab chiqadi kechasi bilan. O'zim ham bilaman. Sezaman. Menga 1-2 marta qo'ng'iroq qilgan. Shularni o'ylayapman. Shuning uchun siz ham yordam bering. Xo'p. Ha, mayli. Ertaga bir o'tib ko'raman. Ish qilib gapimni olsaydi deng hali. Agar siz gapingiz o'xshasa, bolalarga ham yaxshi bo'ladi. Ha, yaxshi bo'lardi. Mayli, ertaga borib kelganingizdan keyin sizdan yangilik kutaman. Mayli, rahmat. Mayli. Sog' bo'ling. Maza qildik-a? Ha. Juda ham maza qildik, o'g'lim. Ha. Zo'r bo'ldi. Zo'r. Men barbiramchi, o'sha aylanayotganda voy, zo'r bo'ldi, lekin malades, dahshat. Lekin maza qilib aylandik. Bugun kunimiz juda ham yaxshi o'tdi. Maza qildik. Rahmat, dadajon. Ha, arzimaydi, qizim. Asal qizim. Xullas, mana shu ishlarni hammasini tugatish kerak. Bo'ldi, tushunarli. Sen o'zing nazoratga olgin, xo'p? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Gap yo'q. Yana boshqa ustalar chaqirdim. Ular ham kelib qoladi. Tushunarli. O'zing kutib olib gaplashasan, xo'pmi? Bo'ldi, tushunarli. Tushunarli. Senga ishondim, ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Unda men bora qolay. Mayli, xo'p. Bo'pti, tezlashtir. Xo'p, tezlashtir. Nima shamollar uchirdi endi? Ishlar qalay ketyapti. Shaxsiy karyerang. Bo'ladi, aka, yaxshi. Xudoga shukr. Aka, mana sizga bir taklifim bor edi. Xo'p. Ber taklifingni. Qani ishdeylikchi nima ekan? Gapiraver, nima deysan? Xullas, mana shu qurilishingizda ishni boshlamoqchi edim, aka. Faqat noldan. Yaxshi-ku. Faqat bir tomoni bor. Agar shunga ko'nsangiz, ertadan ishni boshlamoqchiman. Bo'ldi, nima desang shu? Nima muammo? Pulmi? Nima muammo? Hammasini hal qilamiz. Yo'q, gap pulda emas. Bu yerga oddiy ishchi bo'lib kirmoqchiman. Ya. Esing joydami? Nima deyapsan? Aka, men sizga taklifimni aytdim. Noldan ko'tarilmoqchiman.
Faqat ish boshqaruvchilaringizga meni tanishtirish umuman kerak yo. Oddiy usta bo'lib mana shu yerda ishni boshlasam degandim. Bu lekin g'alati bo'lib qoladi. Men qanaqa qilib baribir qarindosh urug'lar kelib qoladi. Mahalladan kimdir kelib qolsa nima deb o'ylaydi? Aka, siz menga ishoning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qara, xafa bo'lib qolmaysan ertaga o'rtoqlaring, o'zingni amaking seni o'zini qo'lida ish chiqib oldi desa. Yo'q, xafa bo'lmayman. Aytib qo'yay, meni ish boshqaruvchilarim qattiq qo'l. Qiynalib qolmagan, bunaqangi og'ir ishlar qilmagan seni. Hammasini eplayman. Hali ko'rasiz. Mayli. Sizni jiyaningizman-ku. Sizga loyiq bo'lishim kerak. Siz axir biznesmensiz-ku, aka. To'g'ri aytasan. Lekin mana noldan boshlaganman. Oddiy ustachilikdan boshlab mana shunaqangi darajaga ko'tarildim. Bo'ldi aka. Men siz jiyaningizmanmi? Demak, men ham eplayman. Bo'ldi, gap yo'q. Qani yur, senga tushuntiraman. Ketdik.